Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi tomonidan korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasida tadbirkorlar bilan ishlash tizimining yangi mexanizmi e-ijro auksion savdo maydonchasi mavzusida matbuot anjumani o'tkazildi. Matbuot anjumanida e-ijro auksion yagona elektron savdo maydonchasining qulayligi, afzalligi, shaffofligi, shuningdek elektron savdo maydonchasiga kirish tartib tamoyillari haqida batafsil so'z yuritildi. Savdoga kirish uchun birinchi navbatda e.auksion bu saytiga kiriladi. Auksion platformasi ochish kiriladi. Platformaga kirganda mana bu yerda ro'yxatdan o'tish bandi bor. O'sha ro'yxatdan o'tish bandiga bosiladi. Shartnoma shartlarini tanib chiqsangiz bo'ladi. Shartnoma shartlari bir xizmat galochkaga tishga qo'yib, keyingi tugmasi bosiladi, keyingi nosiga. Keyingi bandiga o'tish uchun. Undan keyin foydalanuvchi shaxsiy ma'lumotlar kiritiladi. Mana bu yerda ariza berish bor, tugmachasi. O'sha ariza berish tugmasini bosasiz, mana misol uchun ro'yxatdan o'tganingiz. O'sha login paragraflari sal pastroq tushiramiz. Keyin mana bu ma'lumotlar bilan majburiyatlarni tanishib chiqamiz. Auksion qatnashish uchun to'ldiriladigan ma'lumotlar. Ma'lumotlarni tanishib chiqamiz, ma'lumotlarni baribir ertaga tushunmoqchiligim uchun. Keyin ommaviy ofert shartlarini qabul qilaman deganini deb kichik qo'yamiz. U mana bu shartlarga roziman degan mazmunda. Norozi bo'lsangiz, o'sha u savdo qatnashmani qo'yadi. Keyin mana bu yerda bosasiz, bu yerda o'zingizni o'sha erik halot olgan bilamiz boshida ro'yxat o'tishdan oldin. O'sha yerda mana bu yerda bosganingizda erik halot kirib chiqadi. O'sha o'zingizning ism familiyangizga. O'shani tanlab olamiz, keyin imzolashib olsamiz, erik halot olganimizda SMS xabarnoma, erik halot paroli telefoningizga SMS xabarnoma borgan bo'ladi. İmzolashib olganingizda bu yerda chiqadi, o'sha yerda telefoningizga borgan SMS xabarnomalardagi kodni tasdiqlaymiz, ya'ni pastroq o'sha yerda yuborish knopkasi bor mana. Yuborish tugmasini bosamiz, o'sha obyektga shotimizdagi zakot to'lovini obyektga to'lanib, siz ariza bergan hisobga o'tasiz. Keyin savdo bo'lgan kuni, savdoga aniq bo'lgan kuni o'sha obyektni o'z zamonida ko'rib, qanday chiqdi? Farzand deb shunday. Ariza berish ariza qabul qilish muddati yakunlanishiga 4 kun bor, 4 kun 2 soat. Bu degani ariza qabul qilish 23 fevralda tugaydi, 25 fevralda savdo bo'ladi. O'sha manaqa kabinet ro'yxat o'tganimizdan keyin o'sha 9 kun savdoga arza bergandan keyin kabinetga kirishga kiramiz. Bu yerda login il parol. Shart kabinetga kiramiz. Bu yerda arza bergan arzalarda ko'rinib turadi. O'sha arzalarga kiramiz. Bu yerda arza bergan logan ko'rinib turadi. O'sha uchun o'sha obyektga kiramiz. Va arza bergan obyekt mana shunday ko'rinib turadi. E-ijro auksion yagona elektron savdo maydonchasida fuqarolar telefon, smartfonlar orqali savdoda qatnashishlari mumkin. Shuningdek, davlat aktivlari, tadbirkor va investorlar uchun o'zlariga ma'qul bo'lgan yer uchastkalarini hamda bo'sh turgan davlat mulki obyektlarini onlayn auksion savdolarida qatnashib, sotib olish imkoniyatlari mavjudligi haqida tushunchalar berildi. Xususan, hududiy boshqarma tomonidan joriy yilda 2021 yil davomida 17 ta davlat aktivlari savdoga chiqarilgan. Shundan 6 tasi davlat ulushlari bo'lgan korxonalar, 11 tasi bo'sh turgan davlat mulki obyektlari e-ijro auksion orqali savdoga chiqarilgan. Jumladan davlat ulushi bo'lgan 6 ta davlat aktivlari boshlang'ich narxi 79 milliard 630 million so'mga baholanib, auksion savdori orqali sotish uchun savdo maydonchasiga chiqarilgan. 4 ta obyekt 3 milliard 800 million so'm investitsiya kiritish hamda 39 ta yangi ish o'rinlarini yaratish sharti bilan 1 so'mga teng qiymatda e-ijro auksion savdo maydonchasiga chiqarilgan. Shuningdek, 7 ta obyekt 1 milliard 108 million so'mga baholangan qiymatda e-ijro auksion savdo maydonchasiga chiqarilgan. Matbuot anjumanida ommaviy axborot vositalari xodimlari, jurnalistlar va blogerlar tomonidan berilgan savollarga mutasaddilar javob berishdi.